O'z kasbiy burchimni halol va vijdonan bajarishga, inson huquqlari va erkinliklarini hamisha himoya qilishga, advokatlik sirini saqlashga, O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasi va qonunlariga qat'iy rioya etishga tantanali qasamyod qilaman. Ushbu so'zlar advokatning tegishli malaka komissiya oldida qiladigan qasamyodidir. Shunday ekan, har bir advokat o'z qasamyodida qat'iy turib, qonunan faoliyat olib borishi shart. Ammo sholi kurmaksiz bo'lmaganidek, ular orasida advokatlik sha'niga dog' tushirayotganlari ham yo'q emas. Davlat xavfsizlik xizmati va prokuratura organlari xodimlari tomonidan Toshkent, Samarqand va Guliston shaharlarida o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida qasamyodiga sodiq bo'la olmagan 3 nafar advokatning noqonuniy harakatlariga chek qo'yildi. Xususan, xizmatning Toshkent shahri bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda poytaxtda faoliyat yurituvchi advokatlar hay'atining muqaddam sudlangan advokati noqonuniy tarzda 5000 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Hozir xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilyapti fuqaro arizasi bo'yicha. Fuqarodan pul oldim. 5000 AQSh dollari, shuni ijara haqi berish o'tkazilishi. 5000 dollar oldingiz. Ko'ryapsizlar, och yashil tusdagi kukun izlari. Ko'rishlaring mumkin. Egridagi shimda Ko'rinib turibdi. Mana oyoq osti qismlarda bir dona mobil telefoni va pora so'zlari yog'dirgan pul. Aniqlanishicha, u Mirobod tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi yurituvida bo'lgan Jinoyat kodeksining 131 va 135 moddalari bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi ayblanuvchisidan sud tizimidagi tanishlari orqali 135 moddani olib tashlab, unga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlanishida yordam berish evaziga 10 ming AQSh dollari talab qilgan. Samarqand shahrida kuzatilgan holatda mahalliy advokatlik firmasi advokati jinoyat ishlari bo'yicha Samarqand shahar sudida ko'rilayotgan Jinoyat kodeksining 273 moddasi bilan qo'zg'atilgan jinoyat ishi ayblanuvchisiga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlanishida sud idoralaridagi tanishlari orqali ko'mak berish evaziga 4000 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Mana yonimizdan chiqyaptilar. Bu seriyalar bilan bir xil qarab ketaman. Bu bilan mana buni ko'ring. 600 bir xil, ha? Yuzi bilan ko'rasizmi bitta joyini? Bu kabi qonun buzilishi Sirdaryo viloyatida ham qayd etilib, Guliston shahrida faoliyat yurituvchi advokatlik byurosi advokati Oqoltin tumanidagi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbaridan 450 million so'mlik dori vositalarini olib, pulini bermay yurgan shaxslarga nisbatan huquqni muhofaza qiluvchi idoralardagi tanishlari orqali jinoyat ishi qo'zg'attirib berish evaziga 1500 AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. O'ng qo'lida, chap qo'lida kukun izlari bor. Bunda og'ir sanaymiz. 1, 2, 3, 13, 14, 15. 15 dona pulimiz. Hozirda uchala advokatga nisbatan ham Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi V bandi va 28 orqali 211 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Inson qadri ulug'lanayotgan mamlakatimizda uning haq-huquqlarini himoya qilish eng ustuvor vazifa hisoblanadi. Odamlarning ishonchini suiiste'mol qilib, ularning hisobidan boylik orttirmoqchi bo'lgan qo'shtirnoq ichidagi uddaburonlar qonun oldida javob berishlari shubhasiz.